Poytaxtimiz yo'llarida harakatlanishni tartibga solish yo'lida samarali ishlar amalga oshirilayotgan bo'lsa-da, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash har doimgidan ham ko'proq e'tibor talab qilaveradi. Qaysi holatlar qoidabuzarlikka kiradi? Biz qanday xatti-harakatni amalga oshirsak, tegishli jazo choralari qay tartibda qo'llaniladi? Bu savollarga deyarli barcha harakat ishtirokchilari birdek aniq va to'g'ri javobni bera oladilar. Lekin afsuski, shunchalik bilimga ega bo'lishimizga qaramay, poytaxtimiz yo'llarida harakat xavfsizligiga rahna soluvchi qoidabuzarliklar sodir etilaveradi. Havo diskotekada o'rtoqlarimdan borgandi. Sherigim ko'chada tortishib janjallashgan. O'zaro mana gap-so'z va mana birinchi zarbani hozir ko'rishingiz mumkin. Kredit bilan gapirgandirmanki, yo'q ajab ketib qoldi. Akam keldilar, qani topinglar ularni. Ularga telefon qildim. Aytdi, mana shu yerda bo'lgan, mana mashina. Biz yo'nalishni sal to'xtab qolindi, ular ketishdi, orqasidan quylandi. Sil 3 mashinasi mana qizil chiroqda o'tib ketganligini yaqqol ko'rishimiz mumkin. Ag'darib yubordim, bo'lgan sezmayapti hozir. Zo'rg'ich ichidan chiqib qarasam, shu ag'darilib ayol kishi bosib qolgan gazel. Avtohalokatlarga asosan tezlikni oshirish, svetofor ishoralariga amal qilmaslik, chorrahalardan o'tish qoidalarini buzish, mast holatda mashina boshqarish kabi qo'pol qoidabuzarliklar sabab bo'lishini juda yaxshi bilamiz. Yana bir holatni tan olmay sira ilojimiz yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda yoshlarning avtomobil boshqarayotib amalga oshirayotgan beo'xshov xatti-harakatlari, boshqa harakat ishtirokchilarining xavfsizliklariga tahdid soluvchi vaziyatlar yoki bo'lmasa, turli maskanlarda vaqt o'tkazayotganlarning tarbiyaga zid holatlari aks etgan tasvirlarga tez-tez ko'zimiz tushadi. Birro ko'zdan kechiramiz u boshqa sahifaga o'tamiz. Aslida esa aynan shu loqaydligimiz hali hayotiy tajribaga ega bo'lmagan yoshlarimizni qaltis yo'ldan dadil borishga, xurmacha qiliqlarni bemalol namoyon qilishga undaydi. ...2019 yil 29 mart kuni tungi soat 3:50 Hakim Nasrullo, uning sheriklari Muhammad Bekzod, Muhammad Bobur va boshqalar bilan birgalikda tungi klubiga borishgan va shu yerda spirtli ichimliklar iste'mol qilib dam olib o'tirishgan. Yigirma to'qqizinchi mart kuni taxminan soat shu 2:30 atrofida. Kunduzmi? Kechki payt. Kechasi. Tunda. Tunda. Ichkarida o'tirgan vaqtim shu men bilan birga shu sherigim ko'chada tortishib janjallashgan bizni Nasrullo. Hakimov Nasrullo shu yigit bo'ladi mana. Klubida bu Hakim Nasrullo o'tirgan bo'lgan, og'aynilari bor bo'lgan, og'aynilari ichkarida yeb spirtli ichimliklar iste'mol qilib o'tirishgan bo'lgan. Havo diskotekada o'rtoqlarimdan borgan edik. Zilada chiqayotgan paytimiz oldindan menga tanish bo'lgan o'zim Nasrullo ismli. O'zim akam endi, aka deb gaplashaman. Ko'chadagi akam bilan shu og'aynim urushib gaplashib ketib qolishdi. Shu og'aynim qo'l ko'tardi. Qo'l ko'tarib qo'ydi. Qaysi og'aynim? Umid. O'zaro mana gap-so'z va mana birinchi zarbani hozir ko'rishingiz mumkin. Mana shuni natijasida o'zaro janjal kelib chiqadi. Tungi klub nimalari? Demak, tungi klubda mana Xanxajayev Umid ajrashib ulgurmay qoldim bularni. Jabborov Nodir, larni sherigi, mana bu yerda Sirojiddin va Ismoil Zunodbekovlar ichkaridan chiqishyapti.
ularni ajratib tashqariga olib chiqishadi. Hakim Nasrulla mast bo'lganligi sababli o'zini bosa olmasdan shu yerda janjalni davom ettiradi. Ko'rdingizmi, men gap gapirgandirmanki, shu vaziyat kelib qoldi. Shunaqa. Spirtli ichimlik iste'mol qilganmi deysiz? Yo'q, bo'lishim shartmi? Ha, ozgina ichgan edim. Navo tungi klubidan tashqariga chiqilgan momentlari mavjud. E'tibor berishimiz mumkin, bu tepadagi jangdan keyin mana Sirojiddin, Umid ortidan mana janjalni oldini olish uchun harakat qilgan yigitlar, lekin shunga qaramasdan mana Nasrulla aytaroqdi, bu Ismoil, shu yerda bo'lgan odamlar bularni o'zaro tarqatish chorasini ko'rishgan, bo'lishga qaramasdan hozir ichkaridan hakim Nasrulla chiqib keladi. Mana chiqmagan qo'y janjal nima qilasan mazmunli gapirishganiga qaramasdan u mast bo'lganligi sababli janjalni yanada avjiga oldirib urushish maqsadida tashqariga chiqish harakatini qo'yibdi. Bu zo'rlik bilan mana chiqib ko'chaga chiqib mana kalta yegandan keyin qasd olish nimasi ayni avjiga chiqib nima qilib ketyapti, chunki mast holatda bo'lgan insonni hech qachon boshqarib bo'lmaydi. Pastga tushdi, pastga tushgandan keyin baqir chaqir qilgan paytlari Nasrulla akam tinchlantirish maqsadida bir marta urdim. Bizani yonimizga kirib, ofitsiantmidi yoki o'sha qo'riqchisi ahranamidi, kela menga sheriklik ko'chada kalta yeyapti-da, men ko'chaga chiqqan vaqtim uje bo'larish bo'lgan edi, o'sha kalta ham bo'lgan edi, lekin urgan odamlar kimligi qatti nima tanimayman. Voqeaga shu o'rinda nuqta qo'yilganda har kim tinchkina o'z yumushlari bilan band bo'lganda-ku hech qanday dilxiraliklarga o'rin qolmasdi. Lekin spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan Nasrulla indamay ketishni, qarshi tomonga yon bosishni istamadi. Hakimov Nasrulla kalta yeganligi sababli bu yerda o'zini klubda o'tirgan og'analari bilan narigi tomonni ortidan qulashgan, biroq Sunnatbek Ismoil o'zini boshqaruvda bo'lgan transport vositasi shu yerda yaqin atrofda bo'lganligi sababli Xanqajoyev Umid, Sirojiddin va Nodir ismli yigitlar shu mashinaga o'tirib, o'zi qochishga ulgurishgan. Hakim Nasrulla o'zini sheriklari bilan qasd olish maqsadida bularni izlashga tushishadi. Jabborov Nodir hakim Nasrullani taniganligi sababli va uning oila a'zolari bilan yaxshi bo'lganligi sababli uni hakim Nasrullani xonadoniga borishadi. Uylariga tushib, o'sha bo'lgan voqeani ukasiga aytib berib, vaziyat yumshatmoqchi bo'ldim. Iloji boricha kelishuvga, sulhga olib kelishga harakat qildim o'sha vaziyatda. Lekin tundagi bu tashrif kutilgan samarani bermadi. Aksincha, hordiq chiqarish maqsadida tungi klubga ketgan akalarining begonalar emas, balki tanishi Nodir tomonidan kaltaklanganini eshitgan Nurullo va Azizullolar jahl otiga minib, akalarining sha'nini himoya qilishga qaror qildilar. Shu akamiz urushganini eshitdi bizga. Tan akam bilan urushib ketdi, gapirdi. Keyin chiqib ular bilan gaplashdim, ular bilan gaplashib otgan paytimda ozgina janjallashib so'zlashuvda janjallashuv bo'ldi. Ya'niki Nodir va Umidlar akang chiqib olib, tungi klubda har xil ayshirat qilib, to'polon qilib ko'tarib yuribdi, eplab olinglar deb xaqiq kurakda turmaydigan gaplarni gapirib shu yerdan ketishadi. Dodamgila chiqib qolishdi, kechasi nimaga bolalar keldi deb. Keyin ketqizib yubordim u bolalarni va oradan sal vaqt o'tmasdan hakim Nasrulla o'zining sheriklari bilan Spark rusumli va Lacetti rusumli transportlarda o'zining uyiga kelgan vaqti bir oz oldin bo'lib o'tgan holat yuzasidan Azizullo va Nurullo bo'lgan holatni Nasrullaga gapirib berishadi. Nasrulla ketdi uyimga tushinglar, uyimga kelibdi bolalar deganda, o'sha meni urgan bolalar deganda biz uyga tushganmiz. Akam keldilar, qani topinglar ularni. Ularning uyiga kelib ketganligini eshitgan Nasrulla yana ham jahla chiqib, Jabborov Nodirni va uning sheriklarini qidirishni boshlashadi. Qidirish jarayonida Jabborov Nodir bilan o'zaro telefon orqali gaplashib, Shahantoqur tuman Sebzor mavzesida joylashgan O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki binosini yonida bo'lgan ochiq maydonga chaqirishadi. Bo'tga shu diskotekadan keldik, bolalar bilan gaplashib o'tirdi o'sha yerda. Kim? Man Az degan bola, Nasrulla degan bola. Qolgan bolalarni tanimayman. Bolalar bilan qo'shilishib
keldi, o'tirdi. Nasrullo, Nurullo, Aziz, Bobur. Shu bolalar bilan keldi. Boshqa odam yo'qmi? Boshqa odamlarni tanimayman. Guruh-guruhga bo'linib, bir qismi qochayotgan, yana biri quvayotgan yigitlarning gap-so'zi kishini taajjubga solmay qo'ymaydi. E'tibor qaratsak, bu himoyachilar hatto o'zlari bilan birga bir guruhda hisoblangan yigitlarni ham tanimas ekanlar. Kim uchun yoki nima uchun tortishayotganliklarini, kimni kimdan himoya qilayotganliklarini ham ahamiyati yo'qdek. Cheriz-cherizmaydi, boshqa-boshqa nimalar tanish bo'lib keluvdi. O'tgan nimaga kelgansiz? Shu bo'lgan voqeani nimaga u akamni nimaga bolalar urganligini prosta so'rash uchun. Umid degan bola ekan. Bola faqat umid turgan ekan? Ha, umid turgan ekan. Bu yerda yig'ildi. Bu yerda bir 2 soatcha kutib o'tirdi. Sochi kutdi, hech kim kelmadi. Ularning bu chaqirig'idan Jabborov Nodirda sheriklari, Umid va Sirojdalar cho'chib, kelishib olish maqsadida va yarashib olish maqsadida o'zlarini umumiy tanishi Ismoil Xo'ja Xudoyori yashash manzili Olmazor tuman Qorasoy majlisidan olishadi va unga bo'lib o'tgan holat yuzasidan aytib o'tishadi. Hayotiy tajriba, kuzatuvlar shuni ko'rsatadiki, ayrim yigitchalar o'zlariga muqaddam sudlangan, jazoni o'tash joylarida bo'lib qaytgan akaxonlarini ibrat sifatida ko'radilar. Ota-ona, ustozlaridan ham ko'ra shu kabi kimsalarning go'yoki hayotiy o'gitlari ularning ongiga tezroq singadi. Shu sababdan ham turli sport maskanlarida mashg'ulotlarga qatnashib olgan ko'nikmalarini sport yo'nalishida emas, balki ko'chadagi o'zlariga umuman aloqasiz tortishuvlarda qo'llab yuraveradilar. Kimlarnidir boplab do'posliganliklari, og'zi burnini qora qonga belaganliklarini faqat o'zaro faxrlanib gapirsalarda, boshqalar oldida og'iz ocholmaydilar. Shuning o'zi ham bu yigitchalar hayot yo'lini noto'g'ri tanlaganliklarini bildirmaydimi? Xudoyor sport bilan muqaddam shug'ullangan va muqaddam sudlangan shaxs bo'lganligi sababli bu yigitlar yosh bo'lganligi uchun bu yigit Xudoyor uchrashmaslikni, bormaslikni hamma uyiga tarqalishni aytishadi. Lekin shunga qaramasdan sebzol tushganiga biz tushmadik sebzolga. Nima yana o'sha janjal o'lib ketishni xohlamadim. Bu o'tgan nechta mashinada kelgansiz? 2-3 ta mashinada keldim. Nechta? 2-3 ta mashina. 2-3 ta. Rusumlarni aytib bera olasizmi? Bittasi Gentry edi. Xo'p. Nomeri так 686 edi. Gentry. Xo'p. И o'sha Nexia deb kelganmiz. Xo'p. Uchinchisi? И Spark deb adashmasam. Rangi kulrang. Mana mana shu yerda o'tirganman mashinamda. Mana yerda mana shu yerda bo'lgan-da meni mashinam. Xo'p. Bo'ldi, bolalar orqada bo'lgan, men tushmaganman, bilmayman o'ta nechta bo'ldi. Orqada nima mashina, oldida nima mashina yoki oldimda hech qanaqa mashina bo'lmagan, orqamda Gentra bo'lgan. Mashinam yon tarafida o'tirgan. Qanaqa mashina edi? Spark. Bolalar qatti yig'ilib turishdi o'sha. Orqa tarafda. Husanbek Ismoil belgilangan joyni yonidan o'tayotgan vaqtda hakim Nasrullonning yig'ilgan kampaniyasini, qo'shnichilik kampaniyasini ko'radi va bu yerda 3 ta transport vositasi to'liq yigitlar yig'ilib turishganini ko'rishadi. Shu yerda nimaydi gaplashib o'tirdi, u yoq bu yoq qildi, ular bilan telefonda gaplashdi. Bu yerdan ketilgan bo'ldi. Qaysi avtobusga o'tirdingiz? 553 ga. Qanaqa rusumda? Nexus 3. Keyin qaysi tomonga qarab harakatlandingiz? Bu yoqdan ketdi, aylanib ham gang tarafda keyin nodirlarni ko'rib qoldim. Sebzorga tushmasdan uyga tarqalayotgan paytimiz aynan mana shu o'sha Abay ko'chasi tarafdan kelayotgan paytimiz yo'limizdan chiqib qolishdi. Aziz, men, Bobur, Nurulla mashdan qo'zg'alib uyimizga ketayotganimizda ana Pinokki magazinining yonida ko'rib, holda to'xtashga anaqa qilganimiz, harakat qilganimiz, to'xtatishga harakat qilganimiz o'tib ketdi. Mana 29 mart 2019 yil tong sahar 06:07 da uzoqdan e'tibor berishimiz mumkin. Shu yerda mana e'tibor bering. Mana Sunnatbek Ismoil boshqaruvidagi transport vositasi mana sekin to'xtatib, mana oldidan siqib, mana Lacetti'dan siqqanda Sunnatbek qochdi. Biz
işte bolalar bilan bu yoqdan kelyapti. Nodir yonimda o'tiruvdi. Oldi o'rindi. Ha. Siz urildi. Ha. Orqada kim? Umid, Sirojiddin va Xudoyo. Ketyapti, men bu yerda o'sha yani boshqa bolalarni ko'rib qoldim. Boshida o'sha Umid bilan Nodir gap talashib ketgan bolalarni ular meni siqishni boshladi. Qaysi mashinada? Next 3. Gentra bor edi, Next 3 bilan Gentra. Nechta mashina siz? Ikkita mashina. Nechta mashina quyiladi? Ikkita mashina quyiladi. Qatta siqdi sizni? Mana mana shu atroflarda siqdi. 4 ta transport vositasi ishtirok bo'lgan, mana Las Nexia o'tib ketdi, mana Spark, ketidan Lacetti va oq rangli Nexia 3 transport vositasi. Uni ketishdi, orqasidan quyilandi. Mana Abay ko'chadan ular o'ngga qayrildi, biz ham o'ngga qayrilib orqasidan tushgan paytimiz ular o'sha yana o'ngga qayrilib bo'ldi. Sunnatbekov Ismoil holatdan cho'chib ketib, demak, o'z-o'zidan o'zini jonini saqlash maqsadida qochishni boshlashadi va Shayxontohur tuman Abdulla Qodiriy ko'chasi, Abay ko'chasi va Nalisha Navoiy ko'chalarida joylashgan svetoforlarni taqiqlangan qizil chirog'idan o'tib, harakatlarni boshlab, harakatni davom ettirgan holatda ketadi. E'tibor berishingiz mumkin, ikkala transport vositasiga harakat taqiqlovchi qizil chirog'i yonganligi sababli to'xtab turibdi va boshqa transport vositalari harakatni boshlagan. Shunga qaramasdan mana qizil svetoforda Nexia transport vositasi ketidan quvlab kelayotgan Spark, undan ketidan kelayotgan Lacetti hamda Nexia 3 transport vositasi svetoforni taqiqlovchi qizil chirog'ida harakatlanib, qurilishni davom etib ketishyapti. Keyin qaysi tomonga qarab harakatlandi? Abayda. Keyin Navoiy ko'chaga qayildi. Xo'p. Keyin Navoiy ko'chada qayildi, yana qayilib orqasidan yurdi. Bo'ldi. Biz orqasidan tushdi. Orqasidan tushgandan keyin svetofordan o'tdi, biz qayildi orqasidan. Orqasidan qayilganimizda ular o'tishga uspet qildi, bizni qizilda qolib ketib qoldi. Sirkdan o'tgandan keyin mashina urilganini ko'rdi biz. Svetoforni taqiqlovchi qizil chirog'i yonganligi mazkur kadrda yaqqol ko'rinmasa-da, bu yerda mantiqan tushunib yetishimiz mumkin, gazel va uni ortidagi gazel transport vositalari svetoforni qizil taqiqlovchi chirog'iga transport vositasini to'xtatib kelganligi yaqqol ko'rinib turibdi. Lekin shunga qaramasdan, bu ta'qibdan qochib kelayotgan Sunnatbek Ismoil boshqaruvda bo'lgan kulrangli Nexia 3 mashinasi mana qizil chiroqda o'tib ketganligini yaqqol ko'rishimiz mumkin. Shu jumladan ortidan quvilib kelayotgan Spark, Nexia 3 oq rangli va Lacetti transportlarni ham yaqqol qizildan qanday qilib o'tganligini ko'rishimiz mumkin. Siz chorog'adan svetoforni qaysi ishorasiz? Qizilni. Qizilni o'tdingiz. Nimaga? Men ahamiyat bermadim, o'zi qizilni o'tdimmi, yashilni o'tdimmi, shok holat dedim men. Chorus tarafga haydadim, tez haydadim. Keyin o'sha chorusdan Samarqand darvozasiga qarab qayilganimda avtohalokatga uchradim. Qochib borayotgan Sunnatbekov Ismoil boshqaruvida bo'lgan transport vositasini Alisher Navoiy ko'chasi tomonidan Samarqand darvoza ko'chasi kesishgan chorrahasida boshqaruvni yo'qotib, yo'l chekida to'xtab turgan gazel mikroavtobusiga oborib buriladi. Shu mana mana shu atrofda. Mana shu Navoiy ko'chadan kelib, mana shu to'g'ri kelib, mana chapga o'ngga yo'l bor, burilmasdan to'g'ri kelib, mana chet turgan mashinalar orqadan kelib urdi. Sizning mashinangiz to'xtab turibmi? Turgan mashinalar. Turgan mashinalar. Endi yurmoqchi bo'lib turdim. Endi yurmoqchi. Turgan mashina orqamdan kelib urdi. Orqamdan kelib ag'darib yubordi, nima bo'lgan sezmayman hozir. Zo'rg'ich ichidan chiqib qarasam, o'sha ag'darilib ayol kishi yotgan ekan, tagida mashina bosib qolgan gazel. To'xtab turgan gazel mikroavtobusi to'qnashuv natijasida orqa qismi ko'tarilib ketib, yo'l chetida turgan piyoda Abayeva Natalyani ustiga ag'anadi. Odamlar itarishib ko'tarilishib aloqa qilishayotgan ekan. Mana odamlar tortib chiqarishib yubordim. Keyin shu bilan ichki ishlar xodimlari mashinani ortib olib ketishdi bolnitsaga. Biroq ko'rsatilgan yordamga qaramasdan Abayeva Natalya shifoxonada vafot etadi. Og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Bir inson hayotdan bevaqt ko'z yumdi.
Oldi qochdi filmlardagidek biri qochib, qolgani quvib kelayotgan yigitlarni kutilmaganda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi to'xtatdi. Ular qilmishlaridan pushaymon bo'lib, jabrlanuvchiga yordamga shoshildilar degan xulosaga kelgan bo'lsangiz, yanglishasiz. Nasrullo va uning ukaxonlarining g'azabi shu darajaga yetgandiki, sodir bo'lgan mudhish voqea ham jahl olovini so'ndira olmadi. Ha, yo'g'i, keyin shun bilan quylab yetdim, ularni Turkvaz tarafga bordi, Turkvaz yondi. Mana sachagan qo'lni kimniki tegishdi? Menga tegishdi, sunnat tegishdi. Qanday qilib bu qo'lni buyoqqa sachaga? Uyg'urib kelganman, shu yerga, tushdim. Voqea tafsilotlarini kelgusi ko'rsatuvimizda yakshanba kuni 21:55 da ko'rishingiz mumkin.